Turmushda ikkinchi qismi. Akam hali mana yerda yotibdi. Gaplarim og'zi bor. Oy, mana uyimni bitirib akam o'zi o'rib ketib gapirdi. Akam hali uyda o'tiribdi, yerto'lasida chiqqani yo'q hali. Mana to'g'ri olishim kerak. Hozir ikkinchi qism bo'lyapti. Bular ikkinchi bilan let's go. Qarang, mana ikki narsa ko'p bo'lmasa. Akmaljon? Ha, Akmaljon, uxlaymizmi? Uxlamaymiz. Uxlaylik, ertaga topni tepani qilishim kerak. Yo'q, papoqqa uxlaymiz. Da. Uxlamayman men. Yo'qoling. Yotoq qo'ying, iltimos. Va yotoq qo'ying. Qo'ydim o'zim qo'ying. Men ham qo'ydim mana. Men uxladim. Tezroq sizam uxlang. Tezroq yomg'ir Tezroq yog'. chiqsin, chiqsin. O, joyga Bo'l. Lük. Bu ana bo'ldi. Kaydi Zumiya, Zumiya. O'za kechasi creeper o'rraydan uxlayotganda bang aytadi, uyimni pachag'i chiqib ketadi. Luk qo'ymasam. Endi surat qo'yamiz. Aka, mana uyni bitirganimizdan keyin ichlarini ko'ramiz. Tushundingizmi? Bir-birimiznikini. Ko'ramiz. Ko'rmasdan bo'ladimi? İşte bu o'rtaga ikkita yotoq. Ha? O juda bog'layaptim. Da 66 ta like yig'dinglarmi? Rahmat. Olib chiqish. Olib chiqinglar. Mana, mana. Qani yaxshi, qani yaxshi. Yaxshi, qani, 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 qani. Aka, Qani, biz endi ustini yopamiz. Bular bilan. O, bir xato. Voy, qolmayapman. Qolmayapman. Aka chiqdingizmi? Luk qo'ydingizmi? Mana qo'yasiz. Uyingiz ichini ko'raylik. Uyingiz ichini ko'raylikchi deb boraman desam, bormayman, to'qqama boraman. Man to'qqama ko'raman. Maniki ayni qo'yamiz. Akalar, mana qarang. Qo'yaolamiz. Endi просто bir tepa tom qilsangiz, qilsak bo'ldi. Tomni Sizlar? qanaqa rang bilan qilamiz? Da, yozinglar, yozinglar, yozinglar. Qo'ygan rangi. Aha. Bu va bu va mana bu. Birinchi taglarini qilamiz. Aka, endi men bu derazani yopib qo'ymasam, uyim ichini ko'rib olasiz biziz. Mana bolalar. Ikkinchi qismni ham chiqaraylikmi? 66 mingta like tashlab chiqib yuboringlar. Подписка ham ko'paysin, Akmaljon, a? Ha, kayf bo'ladi. Подписка bo'lsa. Ha. Shuncha mehnatimiz, qaranglar. Shuncha yaxshi uylar. Ko'ryapsizlar, tez bilan uy qurishda keyingi safar o'rgatamiz. O'zi men uy qurishni o'rgatmaganman bularga. Nimaga? Uy qurish 70 mingta like bersa o'rgatasizmi? Hey! 2000 nima 2000 ta deyman. Ana nechta like yig'sa o'rgataveraman. Menga po'xo'y like bo'lsa bo'ldi. Like, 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 like. Faqat like. Ay, tashlab yuboringlar. Akmaljon, qattiqroq gapir, men kelgan eshitilsin. Bo'ldi. Давай, Akmaljon. Ana deraza Qattiqroq gapiring. Deraza qo'ymay o'l. Deraza qo'yib qo'yingizmi? Derazaga balo bormi? Eshikni oldida derazaga balo bormi? Super xatolardan biri. Bu xatoni men birinchi marta qilishim emas. Ikkinchi marta qilishim. Unda ikkinchi super xatoyingiz. Mayda kichkinagina balkoncha qilib qo'ysak. Kayf ko'ramiz. Yuramiz to'g'ri. Bitta akam tomosha qilib o'tiramiz. Bo'ldi, biz ishlarimiz tugadi. Mana Bargum bilan abish babish bo'ladi. Ulardan birini qilyapman-ku. Tog' qilyapsan. Tog' deyman, tom. Uyni yerto'lasini bitirdingiz hozir. Yerto'lani bitirdingiz. Oh, ona bola ekan. Naqadamli. Aka nima bu? Hali tushgani yo'q narsa. Mana bu terayni bir xil qiling. Demang, Do'stiyani bir xil qiling. demang, demang. Cheti bir xil ekan. Basharang kulma. Bu kulyapti jinni o'xshab. Demanglar. Basharani ko'rsatmayman, men ketdim. Aka, basharaga niqob taqib oling. Ha, yaxshi turibdi. Bo'lsa boshqa step kiyib oling. Uchinchi qismni ham chiqaramiz. Uchinchi qism 72 mingta like bunisi endi. Ko'proq. 72 mingta like. Bo'ldi, meni uyim bitdi. Ha. Hazillashdim, hali bitgani yo'q. Happy birthday to you. Ha. Qo'shib ketamiz. 2 mingta like yig'ib beringlar, iltimos. Sizlarga to'rtmasku. Bitta tugmacha sizlar uchun, men uchun katta motivatsiya. Achida. Endi biz Akachi, jag'ingiz yurib tura olasizmi? Подписчиklarim bilan gaplashyapman. Подписчиklarim bilan gaplashganda imkon yo'q. Подписчиklarim meni yaxshi ko'radi. O'zi birinchi marta kanalga chiqyapsiz. O'sib boray dedim. Uzr lekin. Bo'ldi, meni uyim bitdi. Aytgan yo'q. Ichiga nima qilib yuborsam bo'laverar edi. Mana ko'p narsa yuz beribdi. Tomni buzib qo'yibman endi. Umringizda ko'rganmisiz tomni buzgan odamni? Yo'q. Tomni teshib qo'yibman. Yomg'ir o'tib o'lmasin endi. Boshqatdan qilaman endi. O katta teshik turibdi mana yerda. Yamab qo'ying. Yamab qo'yib hozir muharramini. Ay, yamab. O'zim kirib olmabman. Sekin mana shu yerdan op i voy. Op i op. O'tib ham bo'lmaydi bu yerda. Lyukdan kiraman. Mana. Uylar legenda. Legendarniy uy qildim men. Siznikidan ko'ra. Ayta tepada televizor bor. Ha, katta televizor bormi? Aka, kulurma. Kamronbek kirolmasin. Aka, bo'ldi, men uyim bitdi. Narsalar tashlab endi maqsim bo'ldi. Sen kulurmagin, hozir bitta shapaloq solaman. Uchib ketasan nariyoqqa. Mana uylar. Basharaga kulmagin. Shuning uyat bo'ladi. Aytmoqchi, uyingizni qurdingizmi? Uyim qurib bo'ldi. Unda yaxshi. Kerak narsalar tashlab yuboring. Aka, jang qilamiz hali. O, jang qilish. Uchinchi qismda jang qilamiz. Qism jang. Final uchinchi qism. O'zini kulib yuboryapti. Kimga televizor ko'rsatay? Hozir kiramiz. Ma keling. Uyingizga hozir kiramiz, Akmaljon. Kiring, nimalar ochib qo'yaymi, derazalar bo'lmay yo'llar. To'xtang, ochmay turing. Derazalar yo'llarni ochib qo'yib. Voh, televizor ham zo'r narsa olyapti ekan. Aka, buzib yubordim lyukni. Aka, ko'rib hozir Ronaldo. Ana uni qarang, quyosh kuchini. Quyosh. Ular bor, men quyoshmi? Ha. Balki ayni iloham yo'q qo'yilmagan. Va ikki qavat qilmang, yo bo'lmasa erta yeb bitirasiz bu uyingizni. Yo'q, men ertaga emas. Ha. Bugun bitirgim kelyapti. Bu uyingizni ikki qavat qilmang-da. Ikki qavat uylar ko'payib qoldi. Men uch qavat. Uy qavat qilganman. Kesak ko'tingni qisib o'tirgan. Like, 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 like. Aka yordam berib yuboraymi? Ha? Men uyni kayfini qurishni bilaman. Qara, tez yo'lini o'rgatib qo'yaman. Yo'q. Как раз o'rgataman. Mana bolalar, shuncha mehnat 2000 ta laykka arziydi. 2000 ta qanaqa 2000 ta? Shuncha like, просмотр. Please, please, please. Aka balki bundan qo'yaymi? O, Akmaljon ham menga yordam so'rayapti, rahmat. Akmaljon, shuni ustini yoping siz. Damlar uchun yo'q. Aka bunaqa menga qarab yurmayman. Uni jinni kulyapti. Zanjiroqlar qo'yib yuboramiz. Men Tomni yoping, tomni. o tomni tezi yo'q bo'ldim. Tomni oldiga fakir qo'yib qo'yibsiz. Oh, no, no, no. Yes. O'yda qara chiqishi. O, kayf chiqyapti. Nima? 642 ta like yig'salaringiz 3000 ta like yig'salaringiz 3000 tadan ham ko'proq. sizlarga qorda Kuchayveramiz. qorda zombilar bilan urushib, narsalar topib, Kuchayamiz. Survival o'ynaymiz. Survival. Ha? Break olmoq. Survival qilamiz. Ha, hozir. Ha, qilamiz. Zo'rda. Qo'rg'oni kallasini olib qo'ysa zo'r bo'ladi. Bolalar, давай, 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 давай. Tomni qurib oldim. Aka buni eshiga bo'ladi. Bitta Mana bularni bitta qayerga bilasiz? Aka balki ko'p o'ynab chiqadi. Bo'lsa, Свет, свет, свет. Akmaljon, Hı? tepani свет lar bilan boyitib yuboring. A boyitib yuboraymi? Tepanimi, pastimi? To'rtcha свет bor-ku. A beraymi sizga? Topolmayapsizmi? Uy! Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yo'q, buni aytganman. Qayerga? Tomga uchta qo'ying tepasiga. Uchta? O'ting, o'ting, ha, tomga chiqing. Yo, tom yami? Aka to'xtang, men Steve'imni almashtirib olay. Hamma ko'rib qo'ysin meni kayf Steve'imni. Endi biz uy quramizda. Uy quramizda. Sen shuni o'ynaysan. Buni o'ynayman. Aka, Ha, men Steve'imni ko'rib qo'yasiz. uylar qurishgan. Voy, qarab, boshqa bazalarga kirib ketyapti. Hozir tezroq. Yo'q, bu bo'lmaguncha Aka, men Steve'imni ko'rdingmi? yuboraman Akmal. Bashalarni ko'ryapsizmi, bashalarni? Akmalga kirolmang. Nimani? Tepaga ketdim. Tepaga chiqing, tepaga, tepaga, tepaga. Tepada o'lgan qizlar yuribdi. Ko'ryapsizlar? Ha. Kechqurun ko'ziga qarasangiz o'rtangizdan quvlaydi. Meni uyim xuddi piramidaga o'xshab turibdi. Aka bo'ldimi? Keyingi o'yinda Abdulloh degan bola. Aka bo'pti, xayr. Bo'pti, o'rtachlar keyingi o'yinda Abdulloh degan akamni ham qo'shamiz. Xayr, uchinchi qismda Abdulloh degan akamni ham qo'shamiz. Xayr.